Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yo'ldoshov. Bugungi videomiz sotiladigan semental parodali sigirlar bor. Shular videosi bo'ladi. Keyin yana kichkinaroq sigirlar ham bor. Ularni ham ko'rsatamiz. Birinchi bo'lib shularni tanishtiradigan bo'lsak, sizlarga bugungi kunni aytadigan bo'lsak, birinchi bo'lib bugungi kuni hafta kuniga seshanba, sanamiz 8 iyun 2021 yil, shu kunda atrofga telefon qilasizlar. Shu mollar bo'yicha keyinroq telefon qilsalar boshqa mollar bo'ladi. Shu mollarni qiziqqanlarga hozir shu kunda atrofga telefon qilsalar, dollar sotilib ketadi. Semental parodali sigirimiz birinchi bo'lib buni tanishtirsak, birinchi tug'ish bu. Bu birinchi tug'ishi semental paroda. Semental bu. Semental. Semental kat. 850 kilodan 2 bor. Nechta tug'adi? 1 kunda tug'adi. Narigini bolasi bor. Ekovi ham bo'g'ozmi? Ekovi ham bo'g'oz ekan. Yaqin bo'g'ozlardan 1-2 kunda tug'adi. Birinchisini tug'adi. Kuragi nechta bu? 2. 2 kurakli. Bo'g'ozimiz birinchi tug'ishi. Yelinlar sog' bo'lgan mana. Bo'ylari 1.45-1.50 atrofida chiqadi bo'ylari baland. Orqalarini ko'rsang, endi bo'g'ozi qo'yvoqlik yuribdi. Bu unaqada joylashgan yo'q. Qo'yvoqlik yuribsin dedik. Mana orqalari. Bu yonda bolasi, boshqa molni bolasi. Bu yaqin endi tug'adi bu mol. Birinchi tug'ishiga 2 kurakli. O'zi 850 kilodan turishi ham 850 kilolik mol, katta mol. Endi kilosini aytishimizni maqsad kattaligini bilish maqsadida aytyapmiz. 850 kilolik mana shu hozir turishiga birinchi tug'ishiga oz qolgan tug'ishi 2 kurakli semental. Bahosi nechi bu? Bu qizi sementalni bahosi nechi bo'lak? 32dan. 32dan ikkalasi ham. 32dan baho aytilyapti, narigisi ham 32. Unisi ham shunaqa. U ham ikkinchi tug'ishi. Bu ham ikkinchi tug'ishimi? U kattaroq shekilli. Na, u ham birinchi. 2 kurak. 2 kurakli. Bu qanaqa paroda bu? Qora shahzoda. Qora shahzoda. Qora shahzoda. U yelini katta ekan, lekin uni yurganda bilinyapti. Bu ham bu ham o'z qolgani tug'ishiga. Bu ham shunaqa kattaligi bir xil, deyarli qolishmaydi ikkalasi bir-biridan. Qora shahzoda parodasi. Kuragi 2 kurakli. Birinchi tug'ishiga. Buni ham bahosini aytildi. 32 milliondan donasiga aytilib o'tildi. Telefon qilaverasizlar, molni mana kattaligini sifatini ko'ryapsizlar. Mol jonavar katta mol. Qora shahzoda bunisi, narigisi semental parodali bo'g'ozlar. Ikkinchisi birinchisiga tug'adi, 2 kurakli bo'g'ozlar ikkalasi ham. Tug'ishi yaqin. Ikkalasi ham 850 kilolik. Endi kattaligini biz nazarda tutyapmiz kilosini. Ko'pchilikni aytayotgan bo'lishi mumkin. Xotinni ko'rsatib qo'ysak orqada mo'y balandroq shekilli. Mana yerini ko'ryapsizlarmi? Endi maqtashmasi biz borini ko'rsatib qo'yapmiz. Yag'ini endi. Qiziqadiganlar o'zlaringiz bilasizlar. Telefon qilaverasizlar, nomlarini olib so'raymiz. 32 milliondan bo'xatlayapti, telefon qilaverasizlar. Endi yag'ini kelishib, xudo xolasa yo'llab qilib beriladi. Garantiyasi bor, sinaqda ishonarli. Manzil Andijon viloyati Shahrixon tumani O'rta Shahon mahallasi. Uzoqdan keladiganlar telefonlashib olsalar, yaqindagilar bilasizlar. Bularga nomerni aytib qo'ying. 94-108-103-03 ga aloqa qilish qilasizlar. 93-445-245-2544 ikkinchi nomerlari. Telefon qilib gaplashaverasizlar. Shu mollarni ikkalasidan biri yo'q qolmasa yoki ikkalasi yo'q qolmasa gaplashib kelishaverasizlar. Pullarni aytildi, manzil, hamma yo'q aytildi. Telefon qilaverasizlar. Bunisi qora shahzoda, narigisi semental parodali bo'g'ozlarimiz. Ikkalasi ham tug'ishi yaqin. Navbatdagi sigirimiz uruqqa qo'yilgan bolasi, novvas aka mana. Uruqqa qo'yilgan 3-chi bolasi bu. Semental parodadan qo'yilgan ekan mana uruqqa. Bolasi novvas. 3-chi bolasi bu sigirimiz mana. Hozirgi mol semental parodani enasi sigir 3ta tuqqan, 3-chi bolasi hozirgi mol. Bo'ylari buniki mana shu 1.40-1.35 atrofida chiqadi. Suti 12 litr deydi. 12 litr suti bor edi. 12 litr suti bor. Kurayi 8 kuray. 8 kurayli. Yangi tuqqanda 22 litrgacha sut bergan. Hozir endi bolasi juda katta bo'lib, qonida yo'qmi? Qonida yo'q. Qonida yo'q. Yangi tuqqanda 22 litrgacha sut bergan. Hozir endi 12 litr sut berayotgan bolasi mana semental uruqqa qo'yilgan bolasi.
Bağası neç bırak ya bunu? Bağası 19 milyon bağatlı yaptı. Kami bor. Yonday bolası simental urukka koyulgan. Novas. Üçüncü bolası. İnesinin sütü. Ünaki litre ağız sütü biri yaptı. Aşı. Yangi tukkanı ünaki 22 litre geçerdi. Sütü biri gendiyildi. Bunun arka tamamları. Sigirimizi. Bungayam bu molgayam telefon nomini aytib o'tamiz. Ularga qiziq qilin, telefon qilib olasizlar. Manzil o'sha Andijon viloyati Shahrixon tumani O'tajon mahallasi. Telefonlashib kela olasizlar. Bu birinchi sigirimiz, yana sigir keladi hozir kichinroqlar. Navbatdagi sigirimiz, bolasi xonajin ekan. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi, 3-chi bolasi katta bo'lib qolgan ekan bolasi. Aha. Bolasi 2 oylik, bolasi 2 oylik. Shvetga qo'yilgan 2 oylik bolasi, ya'ni xonajin. Unaklik usti bor, nechinchi? 3-chi. 3-chi bolasi. Aha, yangi tuqqan 18 litrgacha sut bergan, hozir unaklik litr beryapti-ku. Bo'ylari buni ham mana bu 35 atrofida chiqadi sigirdi. Shvet. Bu Qirg'izistondagi ham 3-chi bolasi. Qirg'iziston nimalar? O'zimizni shvetlardan ekan. Üçüncü bolası, yanındaki bana bolası hem. İki öyle deyip biz orkette yaptı bolası hem. Hunacın bolası, üçüncü bolası. Üstü hazır, 12 litre üstü var. Küreği 8 küre. Bokası neç bırak? 18. 18 milyon bokatlı yaptı. Kamı var, telefon kılı uğraştılar. Telefonla ona hazır soruyemiz. Üçüncü bolası yanındaki hunacın bana. Konuda yok ha bunu. Konuda yok. Telefon qilib olasizlar, nomerni aytib qo'yinglar azizlar. Hozirgi nomerga telefon qilib so'ram. Ashingidan aytib o'tilgan nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Shu to'ralasidan ham qaysi biriga telefon qiziqqan bo'lsalaring telefon qilib olasizlar. To'rtta molni ko'rsatib o'tildi. Ikkita bo'g'oz, ikkita sigir, yana bola. Telefon qilib olasizlar. Shunaqa mollar qiziq bo'lsa, doim bu bolalarda bo'ladi, telefon qilib olasizlar. Kanalimizda mehmonlar podpisatsiya degan tugmasini bosib qo'ysalaring, shunga o'xshagan videolar doim qo'yib boramiz. Chorva hayvonlari, uy qurilishlari, material narxlarini chiqarib boramiz. So'ragan narxlar iloji boricha chiqarib borishga qaror qildik. Keyingi videogacha deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarimiz. Keyingi videogacha deb qolamiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.